Markaziy Osiyoning nafaqat yirik shahar va qo'rg'onlari, qolaversa uzoq qishloqlari uylarini yoritish va isitish uchun ham joriy energiya manbalaridan ko'ra arzonroq quvvat mavjud va yetarlidir. Ushbu mavzu 11-12 sentyabr kunlari Gruziyaning Batumi shahrida Markaziy Osiyo mintaqasida iqtisodiy hamkorlik loyihasining energetika sohasida sarmoya kiritishiga bag'ishlangan 3-chi forum muhokamalari markazida bo'ldi. Tafsilotlar bilan Nargiza Abdullayeva. Markaziy Osiyo mintaqasida iqtisodiy hamkorlik Korek Osiyo taraqqiyot banki loyihasi bo'lib, 4 ta ustuvor soha: transport, savdoga ko'maklashish, energetika va savdo-sotiq siyosati bo'yicha mintaqaviy hamkorlikka ko'maklashishga xizmat qiladi. Hukumat amaldorlari va kompaniyalar vakillari Korekka a'zo mamlakatlarida 21 asrning muqobil yashil energiya manbalaridan foydalanishni yo'lga qo'yishga oid g'oyalarni taqdim etdi. Ushbu loyiha Afg'oniston, Ozarbayjon, Xitoy, Gruziya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Mo'g'uliston, Pokiston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekistonni qamraydi. Ma'ruzachilar bildirishicha, bu faqatgina ekologiya masalasi emas. Korekka a'zo ko'plab mamlakatlarda, ayniqsa Markaziy Osiyoda necha 10 yillar oldin qurilgan elektrostantsiyalar haligacha ko'mir, gaz yoki neft yoqib ishlaydi. Ular o'rnini geotermal, quyosh, shamol yoki suv energiyasidan foydalanib ishlaydigan stantsiyalarga bo'shatib berish kerak. Chunki uglevodorod yonilg'isi bilan ishlaydigan stantsiyalarning xarajatlari ularnikidan juda ko'p. Qazib olinadigan yonilg'i bilan ishlaydigan elektr stantsiyalari samaradorligi ham past. Kichik qishloqlarga elektr quvvati yetkazib berish uchun elektr quvvatini uzatuvchi liniyalarni yuzlab kilometrlarga tortib borish kerak bo'ladi. Ushbu liniyalarda elektr quvvatini muayyan qismi yo'qoladi. Hatto yangi texnologiyalar qo'llanganda ham uzoqdagi elektrostantsiyalardan uzatiladigan quvvatning 10% yo'lda isrof bo'ladi. Yashil manbalardan olinayotgan elektr quvvati yirik shaharlar va ulkan elektrostantsiyalardan yuzlab kilometr naridagi qo'rg'on va qishloqlar aholisining unga bo'lgan ehtiyojini yaxshiroq qondirishi mumkin. Viloyat yoki tuman markazlaridan yiroqlardagi aholi yashash joylarini quvvat bilan ta'minlash uchun quyosh yoki shamol energiyasini elektrga aylantirib beruvchi elektrostantsiyalar qurish kerak bo'ladi. Ular aholini yorug'lik yoki issiqlik bilan ta'minlabgina qolmasdan, yangi ish joylari yaratuvchi yangi korxonalar ochish imkonini ham beradi. Quyosh energiyasi zarur quvvat manbai bo'la oladi. Insoniyat tamaddudini quyosh yelkamizni kuydirayotgan paytda yerga tikilishiga juda ko'p vaqt sarfladik, deydi OTB vakili Suhayl Hasniy konferensiyada. 100 vatt elektr quvvati ishlab chiqariladigan bitta quyosh panelining narxi 2016 yili taxminan $37 edi. Ammo joriy yil oxiriga borib bu ko'rsatkich $24 pasayishi kutilmoqda. Ushbu tamoyil davom etaveradi. Markaziy Osiyo quyosh energiyasi foydalanish uchun juda qulay yerda joylashgan. U yerdagi mamlakatlarda har yili o'rtacha 252 kun quyoshli bo'ladi. Qirg'iziston transport vazirligi vakili Marina Asanqulova gidroenergetika resurslarga boy mamlakatida quyosh va shamol energiyasidan foydalanish yo'llari axtarilayotganini aytdi. Qayd etilishicha, quyosh energiyasi bilan gidroenergetika yonma-yon rivojlanishi mumkin. Bir taqdimotda Xitoy 3 dara degan joyda yashil energiya manbalarini suzib yuruvchi quyosh elektrostantsiyasi bilan omuxta rivojlantirish loyihasini amalga oshirishga yordam berayotganini aytildi. Qizig'i shundaki, o'sha joyda bir vaqtlar ko'mir koni bo'lgan va uni suv keyinchalik bosib ketgan. $151 million suzib yuruvchi quyosh elektrostantsiyasi 150 megavatt elektr quvvati ishlab chiqaradi va bu 50 ming uyni elektr bilan ta'minlash uchun kifoya qiladi. Tojikiston noyabrda Rog'un gidroelektrostantsiyasining birinchi turbinasini ishga tushirmoqchi. U yerga jami 6 ta turbina o'rnatilib, 3600 megavatt quvvat ishlab chiqariladi. Rog'un suv ombori sathi 110 km kvadrat bo'lgani uchun u yer suzib yuruvchi quyosh elektrostantsiyasi qurish uchun juda qulay. Albatta, gidroelektrostantsiyalar qor eriydigan issiq oylarda to'la quvvat bilan ishlaydi. Ammo har bir kun quyoshli yoki shamolli bo'lishi qiyin. Shuning uchun Batumida bo'lib o'tgan IAEA forumida elektr quvvatini batareyalarda saqlash bo'yicha ishlanmalarga oid taqdimotlar ham o'tkazildi. Tesla kompaniyasining o'ta sifatli litiy-ion batareyalari haqida ham so'z yuritildi. Kompaniyalar quyosh va shamol energiyasini saqlash borasida olib borayotgan ishlari samaradorligi oshgan sari batareyalarning narxi kamayib bormoqda.
Men bir lahza chekinish qilmoqchiman, chunki ushbu texnologiya Markaziy Osiyoda kichik miqyosda qanday ishlayotganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Qirg'izistonning Toshkomir shahri yaqinida adirlarda joylashgan yolg'iz bir uyda chog'roq shamol tegirmonidan elektr quvvati olinganini eslayman. Qirg'izistonning uzoq Botken viloyatida bir uyda kichik gidromanbadan elektr quvvat olinayotganiga guvoh bo'ldim. Avtomobil shinasi kattaligidagi chig'ir hovlidan oqib o'tadigan ariqqa joylashtirilgan ekan. Men bir necha yil oldin kelajak o'tovi haqida yozgan edim. Ushbu elektr quvvati manbalari arzon va tozadir. Ulardan bir ikkitasini istalgan joyga o'rnatish mumkin. Yana bir imkon emasmi? Lekin bitta to'siq bor. U ham bo'lsa, yoqilg'i qazib olish korxonalaridir. Ularning egalari hukumat amaldorlariga yaqin kishilar yoki ularning o'zlaridir. Shuning uchun yashil yoki energiyaga o'tish bunga urinayotgan kishilarga muammolar tug'dirishi mumkin.